Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, bundan 1 yil oldin biz Ariflame kompaniyasiga kelgandik. Hozir mana Sankt-Peterburg shahrida, ya'ni Ariflame'ning ofisiga keldik. Hozir biz do'stlar BKZ konsertni zalda yonidamiz. Ketdik ichkariga, sizlardan mayli tanishtiraman. Men oyligim hozirgi kunda 200 ming 230 ming rubl tashkil qiladi. 200 ming 230 ming rubl do'stlar. Bu har 21 kunda adashmasam. 21 kunda bir oyda o'sha 300 mingdan oshadi. Oshadi. Shahnoza Rahmonova 4-chi o'rinda. Berga qachon? Kelasi yil kelishi. Yana yarim kelishi. Mani qadamim yo'qayapti o'zi. Men shu yoshga kirib, 43ga kirib, hali ver bir yerda dam olmagan edim. Mana dam olishlar nimalarni ko'rib, dengizlarni ko'rib, juda ham yashash sharoitimga juda ham o'zgarish katta kirildi menga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlaringiz sog'lar, kayfiyatlar, ha, yana video qilaylik deb keldik-da. Sizlar bo'lsangiz, yana ko'rganimizdan xursandmiz. Ketdik. Yaxshi. Qanaqasiz o'zi? Ishlaringiz, kayfiyatlar, sog'lar, o'zgarishlar qanday? Hamisha so'raysizlar. Men siz o'zgina bir ekskursiya qilib ko'rsatsangiz ichini. Da, ofisini. Ha, ofisini. Da. Ofisimiz kirishi, bu zalimiz, odamlar zakazlarini oformit qiladi, konsultantlar bilan gaplashadi bu yerda. Bu zalda? Bu zalda, da. Bu yerda kirishimizda bu banner bo'ladi, bu yerda kompaniya tarafidan beriladigan podarkalar. Kimga? Ishchilarga beriladigan podarkalar? Ishchilarga beriladigan podarkalar. Usloviyasi bor, usloviyasini bajarganlarga. Bu yerda multivarkalarda, mikrovolnovkalar, elektrogrillar, shular hammasi hozirgi kunda podarkaga beriladi kompaniya tarafidan bu banner. Bu yerda biz bu yerda har shanba kuni shkola o'tamiz. Yurtdoshlarimizni chaqirib, Ariflame'da qanday ishlab, oyligini ko'tarsa bo'ladi, informatsiya beramiz. Har shanba kuni. Demak, qarang, bizni o'zimizni o'zbek qizlar, bolalar bemalol kelib, bepul kelib, da. Har shanba bepul. Eshitsa bo'ladi, deb da. Ofisga kelib, Shahnoza Rahmonovaga keldim desa, soat 2 da har shanba kuni shkola o'tamiz. Shu yerda. Ariflame'da qanday ishlasa bo'ladi, o'rgatamiz. Aha, bepul. Bepul. Yaxshi. Bepul вообще, да. Bizning yurtdoshlarimiz, o'tirishda. Da, уже biz liderlarimiz shunaqa o'tirib, ofis kompaniya ochgan, bесплатно bizga. O'tirib ishimizni. Bu ish joyda. Bu ish joyimiz bizi, da. Hammamiz bu yerda, уже vitrinalarda bizi produktsiyalarimiz. Mushkoy, jenskiy, duxiylarda. Ariflame'da duxiylar turlari вообще ko'p. Hamma turlari bu yerda. Bu bitta katalogdami yo? Bu общий. Общий. Да. Produktsiyalarda eng brendovilarini olgan. Hamma produktsiya emas, конечно, Ariflame'da вообще 100 mingdan ortiq produktsiya bor. Bu yerda brendlarni olib qo'yilgan. Duxiylarda bu yerda. Keyin bu yerda уже har kunlik kerak bo'ladigan mahsulotlar. Masalan, sovunlar, ha? Sovun, shampun, mayyalar. Yosh bolalar uchun ham bor bu. Da, detski. Ha, detskilar ham bor. Ham bor, da. Hamma uchun bor. Bu yerda. Tak, bu yerda Ariflame'da yana shunaqangi narsalar borki, ozish uchun kim ozmoqchi bo'ladigan bo'lsa, badlar bor. Pravilniy pitaniye, to'g'ri ovqatlanish, kokteyllar, batonchiklar, da, ozish uchun kim ozmoqchi, kim figura saqlamoqchi bo'lsa, keyin mushkoy, jenskiy vitaminlarimiz. Bular bizni immunitetni ko'tarishga juda ham ko'p sog'liq uchun kerakli narsalar. Juda ham kerakli narsalar. Detskiy vitaminlarimiz bor, proteinlar bor o'g'il bolalar uchun. Masalan, detskiy vitaminlar, o'zimiz uchun vitaminlarda Ariflame'dan olib biznes yurgizamiz. Классно, да, да? Bu yerda уже kremlarimiz. Brendovi kremlarimiz kompaniya tarafidan. Ariflame'da вообще o'zini alohida zavodi bor. 5 ta zavodi bor dunyo bo'yicha, dunyo bo'yicha 2 ta universiteti bor. 150 dan ortiq olimlari bor. Faqat kremlarimiz tugashdi. Olimlar. Da. Ariflame'da kremlari dunyo bo'yicha eng brendovi kremlar bilan bahslasha oladi-da. Eng zo'r Chanel kremlari.
Bu uşa banner. Banner? Ну, rasm tushish uchun. Rasm tushish uchun fotozona, da, fotozona. Televizorimizda reklamalar, aksiyalar bo'lib turadi. Hozir pichoqlar podarkaga qo'yilgan, shuni tushuntirib. Mhm. Dalishga ketamiz, bu birinchi zalimiz. Bu birinchi zal. Bu birinchi zal, bu yoqda уже ikkinchi zalimiz bor. Aha. Bu zdaniyani, katta zdaniyani birinchi etaji hammasi bizniki. Bemalol ta'riflandik ishlarimiz. Bu bu уже katta основной зал. Мы этим до берді бүгін. Да, берді бүгінміз. Агар сізді біз бердім бошлайлы бірінші. Өткен елі топ 15-ті біз 15-ші орында түргендік. Да, сіз есімді бұл 15-ші орында еді. Да, 15-ші. Санкт-Петербург бойынша топ 15. Ең кәтті лидерлерді Санкт-Петербург бойынша ең баландегі орында. 15 кіші. 15 кіші. Сіз бар ма? Біз 15-ші орындамыз. А, сіз. Бұл картина 6 ойда бір өзгерады да. Бұл ерге декабрда қойылген. Қазір өзі 8-ші орындамыз. Бұл ерге чықтейік. Ол деге қарап қаракет қалапымыз. Бұл ерде ішілегенлер хамасы 20 елден бер ішіледі. Хамасы 20 елден. Сіз бір ярым ел? Біз 2 ярым ел. 2 ярым. 2 ярым елді құдай қоқылысы шыларды сафиге қошылдек. Бұл фақат бошланышы. Бізге бұл ер онша ярашмай апты. Бошында бошымыз. Тепазы, а? Да, бошында бошымыз. Да, не атезге етін. Әсгәрішілер бәрші зор, да. Шахноза Рахманова 4-інші өрінді. Әне бұны қарайын, бір ел өтті. Бір елді ішіде үші үшінші жөрі көтарылыз. Да. Берге қачон? Келесі елі келішізге қыда қалды. Келесі келішізге. Маны қадамым ең әпті өзі. Да, келесі келішізге. Берді компьютерларымыз компания тарафтан қойылген, берді заказлар оформить қыламыз. Арфлейм интернет магазин болған үшін, через сайт заказ оформить қылыш керек. Демек қарайын, үйден өтіріп ән заказ қылынады, екі берден келіп ән заказ қыса болады. Болады. Таварды қерді оңлады? Таварды, мана. Вообще, Арифлеймде жүдейім көп доставка турлар бар, біттасы офистан олады. Келіп офистан кетші мүмкін? Офистан да заказ қалады да, бірден келіп олады. Бана, көрсатын бірді? Выдачы заказы, и операторларымыз отырыпты бірді да. Хар қанақанге саваларге жауап берішады. Бұлар уже компания тарафыдан қойылген сотрудниклар. Бізге саваларымызге жауап беріп, ярдан берішады. Өткен савар ма бірді интервью қылуды? Интервью қыламыз. Сізді берді іш фауэлеті қанығы? Бриллиантовый директор. Бриллиантовый директор. Бұл ма дегені бриллиантовый директор? Бриллиантовый директор дегені командада мен өзімнен ташқары, яна олтыда директора бор дегені. Сафар екеламызлы гәпләшкендік, бұл сафар команда бұлан. Аха, құда оласы. Бошқалар дегені ештасыз. Қанығы ішләш епті, нема бөлі епті қанығы Бұл ерді уже бізі план успехамыз, бізі ең яқшы көрген жайымыз. Өткен сафар кейгенізді, сізді бұлса, бұл 6000 долларды яқында оламан деп көпіреді. Чүнжімді Арфлеймні... Бұл лестниц успехас. Да, бізі көтарлыш болғаналарымыз. Директор бұлса 2000 доллар. Бұл айлықтан ташқары бонусларда. Бриллиантовый директор. О, сіз шу босқыштасыз, да? Да, шу босқыштасыз. Өртасы екенсіз, да? Да, өртасы, да. Уже 6000 долларды олдым, уже бриллиантовый директорман. Енді 8000 долларға харакет қалысын. Да, бұл звания өчілген, яна түтті каталықдан кеген, уже старшы бриллиант деген звания берілады. Көтарласы. Да. Вақы қачу? Яқы аз қалды, да қалыса. Яқыям тез арада. Әне бұны түшіндірсіз да, бриллиантовый директорсіз. Да. Дұры ма? Мәне шу бриллиантовый директор, мәне шу поғоналары, босқышылары қанақа бөлады, түшіндірсіз. Да, босқышылары бұр. Қарайын, масалайын, бриллиантовый директор нұма деген. Сізі өзіз чақырып, ярдан берген олтыт одамыз директор қыласыз. Аха. Сіз уже бриллиантовый директор. Олтыт одамыла шоғыланасыз. Олтыт одам. Олтыт одам, көтарылады. Олтыт адамды директор қылып, ойлығын 20 мүні, 50 мүнгече еткесіз, сіз бриллиантовый директорсіз. Мені ойлығым қазіргі күнде 200 000-230 000 рублді ташкет қылады. 200 000-230 000 рублді, достар. Бұл қары 21 күнде, адашпасам. Қары 21 күнде. Бір ойда уже 300 мүнден ошады. Ошады. Мана бұны ойлығы десе бөлады. Өткен сапа макеганымға қанча 120, қанча еді? 140, шынақы еді.
Har 21 kunda 170 ming, 180 ming. Rublga. Rublga. Yana undan tashqari 6000 dollar tushdi bu bonda. Bizga 220-230 do'stlar, bu har 20 shuni ham tushuntirsangiz, har 21 kunda oylik. Bu juda ham qulay. Bir yilda nechta 17 marta oylik olamiz. Uni hamma joyda 12 marta olsa, sizlar 17 marta olasiz. Da, boshqa joylarda 12 marta oylik olsa oladi-da, ishlasa olsa oladi. Bo'lmasa olmaydi. Ariflaymda 17 marta oylik olamiz bir yilda. Shunga o'rganib qolganmiz o'sha. 3 nedelya katalog tugaydi, keyin 2 kun, 3 kundan keyin oyliklarimiz tushadi. Tushadi. 21 kunda 230 ming. Да, бізді каталог беріледі, да? Каталог 21 күнді давам етеді, шу каталогда планды бәжіреміз, ойлігіміз түшеді. Чуна, оборот қанақа, именно мана сізді оборот дейді? Оборот қозіргі күнді, бізді командамыз обороты қозір уже 5 миллионнан өтіп, 6 миллионге яқынлашып қалды. 21 күнді 5 миллион? 21 күнді ішіде. Команда фақат Питерді мас, Москвада командамыз бар. Интернет магазин болған үшін, интернет арқалы ішлегеніміз үшін, Россияны хама шахырдан уже юрттошларымыз бұлан бір гәлігді ішлеміз. Общий команданы, ойлігі, общий команданы товар обороты 5 миллион, 6 миллион ташкіл қалады. Мана қозы юрттошларымыз көрі апты, да? И бошқа шақарды, диярлік Москва маз Казанды, өке Новосибирскті, ұлақ ерге, кімге мұрожат қалыш керек? Бұл интернет-магазин бүген үшін қозыр телефон номерімізі қалдырамыз. Қайырдан бұсам телефон қалышса болады, WhatsApp, Telegram-ларге езішті болады. Олар білін гәпләшіп, ашы ешейкен жойды бізі лидерларымыз бұл, телефонларын беріп, болғанышып, ұжы ешләшсі болады. Болады. Да. Хамма шахарды бұсайым, хамма шахар. Не обязательно Казань, Москва, Новосибирск, хамма шахар. Хозыр командамыз хамма шахарды бұл. Енді Арифлейм Өзбекистан кіріп келішім мүмкін ме, ек ел ме? Арифлейм Өзбекистанге ұжы керепті. Ұжы основателларымыз бұрып, завод нұмаларына, офисларына, жойларына анығлашып. Хозыр харекет кетепті, процесс кетепті. Шу елі максимум ноябр ойгече ұжы офислар очылып, доставкалар елге қойылып болады деп айтылген. Өзбекистанда ашылышы білен қамамыз Өзбекистан кетамыз. Йоғы? Да, чүнкі команда түзі үшін. Да, өзі команда түзі бошлегеміз. Қазір Өзбекистанда арқылайым ең бұсайым, шүйерді, шүйерді Россияге регистрация қылып, таварын машинадан жөніптамыз. Өзбекистанда тұрып, ішіліш еткенлер бор. Бор қолды. Бұлар қазір таярдылан епті, штоб Өзбекистанда ашылышы білен, өзлері Өзбекистанге өткізіп, номеріні қайсы звания еткен бұса, шы званияда давам еттіршады. Классно, да, вообще. Уже первоначальный набор уже. Пошла нефть, да, да. Шнарли. Арифлейм дүние бойынша 70-тан артық давлатта бөген үшін, худа хохласы секен-секен, хамма давлатта командан түзамыз. Да. Хохласы. Енді, нема десам болады, юрттошлы, хамасына қозы қолдан кегінші очып көрсатып береміз, яны сұхбат қыламыз, телефон рақамларды қолдырам, бен мало Шахноза Рахмонова бұла. Фамилия дошым бұла, бағыланшылам оңкен телефонды. Шынарлы. Қай болсам, кеттік бұл қаплашамын? Кеттік болмасын, да. Хамаға салам алейкум. Салам. Енді, шу сізге сау олды, бір ел олдың сіз бен интервью қылды. Немі өзгәрішлер бөлді? Анқар, Япан кейін, команда қатты. Өзгәрішлер хақыда айтып берсәйіз. Өзгәрішлер жүдайым көп болды. Команда бәпше кәттайып кеткен. Беді команданы хамма директорларымыз, қозыр директорларымыз бұлан, да? Офисте ішіні қылеткен директорлар бұлан отырпымыз берді. Сетевий маркетинг вообще свободный график болған үшін хамма директорларам хар күні офиске келау ұрмейді. Офисте іші барлар келады, бошқалар өзім ішіні қылып, қашқарады ішіні қылып бір орады. Өзгәрішлер қынықа. Өзгәрішлер жүдайым кәтті. Да, командамызды сафы жүдайым кенгейіп барыпты, үлгімастан қолыпымыз. Да, оқырген мақалда құдайға шүкір, бәді шүкір. Жүдайым құрсам болымын, што бізі өзбекстанам шынаққа, што бизнесімі қылыман деген адамлар көплігіден жүдайым құрсам болымыз. Ең кәтті өзгәрішлерден біттесі, әгер есізді бұса, ойлыға ұлыш қақыда еткенінді, қар бір одам ойлыға ұлыш үшін ипі ұчады. Кім Қырғызстанлы бұса Қырғызстанге барып, Өзбекистанлы бұса Өзбекистанге барып, ипі ұчыш керек еді. Еңгі елден кейін шынқанге қолынан шықты. Што қайырда болыштан қаттеніза, шу Россияда тұрып, ипі ұчмастан картасыға ойлығын олса болады. İpe uçuyam şart emez. Uçuş şart emez. Endi direktör bulduz mu? Soğuk uçuyla kelim benim onu işler herhalde. Da, direktör bulduz mu? Vatanızga barıp ipe uçup gelin diye iş şart emez. Ну, шуна қашар ойттем ішіладік, ойлігімізді топлап, барып ипо ұчып, кейін яны дәрші дауым еттік. Ахозыр шүйерді тұрып,
kartamızga kimdadır Alfa Bank, kimdadır Sberbank kartamızga her 21 günde katalog tügedi 3 günden keyin oyligimiz tushadi. Her kim hemen işlese böyle radı mı? Oriflame kampaniyası da hamaya işlemiydi. Oriflame hamaya için, lekin hamma Oriflame için olmaz. Çünkü Oriflame kampaniyası da eğer biznes kuruştuk okulagen odam, eminle odamlarla işleştiriliş gerek. Bu direktör degen hakikatte bitti korxonani rahbari degen. Eğer de magazinde direktör uzun komandasını, eğer magazinde hisobga oladigan bo'lsa, kassir bor, administrator bor, guruhchigi bor yoki boshqalarni boshqarib kuzatib turmasa, u magazin barbod bo'ladi, to'g'rimi? Bankrot bo'ladi boshqa narsa. Ariflam kompaniyasidan xuddi shunaqa. Eğer de siz stolga registratsiya bo'ldim, 150 kal zakat qildim, shun bilan men direktör bo'lib yuraman desiz, biznes kuramışız Oriflame'de. Oriflame'de işleş gerek, örgeniş gerek. Plan uspeha var. Oriflame kampanyası da dünyada en oldida yuradigan plan uspehası var. Kampanya bizge ne için pul beradi? Tavar abarot için pul beradi. Direktörde tavar abarot 300 bin. Demek ana şu tavar abarotu siz komanda bilan kılışız gerek. Demek komandanın ana şu tavar abarotu buzmastan her katalog, her 21 günde mesela bir de direktör 300 bin tavar abarot beradi deyip ben ki şunu kılış için komanda bilan işleş gerek, küzatıp barış gerek, onlar da örgatış gerek, onlar köyünü sovu genci oylarda yok ki problemler getirdiği genci oylarda da her hal vakayı buladı. Kimdir mesela köçede katalog tarqatdı, üyge keldi, yigit telefon kıl yaptı. Konechno bu erkek kişi, biz musulman halkı, dayusmaz. Nimaga senga erkak kishi telefon qilyapti degan to'siqlar bo'ladi, juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Biznes quraman degan odam hamma qiyinchiliklarga, negativlarga tayyor turish kerak. Postoyanno kompaniyada bo'lib turadigan yangiliklar, o'zgarishlarga tayyor turish kerak. Komandaning har bitta savoliga ular savol bermasdan turib tayyor turish kerak. Bu biznes qurishni xohlagan uchun, xohlaganlar uchun kerak bo'lgan shartlar. 1 milyon tavar aborot veriyorum. Valla zor, aborot yaxshi. Da. Benim yana bir savoldu, man hoz mana şu yerde kim mana şu en past işte, mesela borçluluktan yok ki pasuda mı yok adam, mana şunaka işte, mana şu Oriflame'e gelip özünü normal nasıl yaptı, kim borçluluktan odam bormuyor. Bu savol eski aman cevap vermek için. Man Karşıya ve Halima, Samarkand'la yapkattı olan şahadan bulamam. Sanki Petrofor şahlığa 2016 yıl kildiğindim. Şu ki gelimde birinci stalvay numara dediğinde uborşitse bol bir şeyle gelmem bir yer. Kiyen ondan kiyen kassir bol bir şeyle kardım. Kassir bol bir şeyle gelimde uzunlu xona doşum kampanya Oriflame'de şeyle gelmek için manga taklif kıldı. Şurada duhiyeleri bor harxır. Uzun için zubni pasta oluşuz mümkün de bitken de manga divayını kurdum. Katalogda kurup çıkanımda. Divayın duhiyesi cüdeyim yok kaldı. Şu bilen birge azo buldum. 20% arzonlik için. Skipke bilen keladı deyip. Şundan zor bo'lganman. Boshida oldingi ishingiz bilan hozirgi ishingizni farqini tushuntirib bering, nima? Oldingi ishim bu yerda lichniy biznesimiz ketadi. Birinchidan kelajagimiz ketadi. Ikkinchidan bu yerda ruslarni qo'lda ishlagandan ko'ra bu katalogda bu man o'zingizni biznes lichniyingiz, keyin sog'liq. Bu yerda umuman tualetni vata duxiladan tashqari o'zimizga vitaminlar, bu kokteyllar, o'zim sog'lig'im birinchi o'rinda bo'lganligi uchun men shu ishni taklif tanlaganman. Pul masalasida. Pul masalasi 21 kunda hozir zvoniyam starshiy menejer 21 kunda 20 mingdan 35 minggacha olaman oylik. 21 kunda. 20 Demak kunda. Bir oyda bu 40 mingga 40 mingdan oshadi. Yaxshi. Vaqtchi. Vaqti masalan bizda vaqt chegaralanmagan. Bizdagi через internet onlayn bo'lganligi uchun xohlagan vaqtimiz ofisga kelishimiz shart emas. Uyda ham yoki bo'lmasa ko'chada ketayotgan vaqtingiz kafega kirib ham telefonda ishlashingiz mumkin bemalol. Bu biznesni masalan O'zbekistonga ham olib ketishimiz mumkin. Xudo xohlasa O'zbekistonda hozir ikkita qizim bor. Ular ham bizneslarni o'zlarining bizneslarini boshlagan shu ishda. Tushunarli. Ularga ham yordam berib ketyapman. Endi yana bir savolda sizlarga hamma ham ishlashi mumkin mi bu ishda? Mana masalan dokumenti bor yo'q, bular farq qiladimi studentlar yo? Hamma ishlashi. Da, bu savol aynan mavsum bo'ldi. Studentda deganingizda, men 2017 yil Sankt-Peterburg shahriga o'qish uchun kelganman. Xayolimda Oriflame'da ishlash, Oriflame'da ishlab turib, ham pul to'plab, kontraktingizga pul to'plab, o'zingiz to'lay olasiz degan xayol bo'lmagan. 2017 yil через internet orqali meni taklif qilganlar
Nima uchun endi bu ishni tanladim? Ko'pchilik biladi, bu yerga o'qishga kelganda studentskiy dokument bilan ko'p yerga ishga olishmaydi. Dokument talab qiladilar, patent talab qilishadi. Bizlarda ajratiladigan farq shundaki, patent talab qilinmaydi bizning ishimizda. Keyin studentlar uchun kimda-kim studentda ko'rib turgan bo'lsa, studentda juda ham yaxshi biladi, chunki svobodniy grafik studentlarda ishimizda ham svobodniy grafik bemalol ishlab turib, shu yerda o'zicha muddat bo'ladi, aytdilar birdaniga 50 ming, 40 ming oyligi chiqmaysiz, 2 oylik, 3 oylik biznesda hamma o'zini ko'radi. Undan keyin stabilni oyligi kirgandan keyin bemalol o'zini kontraktini to'la oladigan darajadagi oylik olsa bo'ladi. Hozirda mening oyligim direktor kvalifikatsiya zolotoy direktor har 24 kunda kompaniya tarafidan 45 mingdan 50 minggacha oylik bemalol da o'zida studentlarni xarajatlarini qoplaydi. Ish vaqtingiz qanaqa? Ish vaqtiga keladigan bo'lsa, mana o'qishim ochni bo'lgani uchun ertalabki darslarimiz soat 10 dan 4 gacha bo'ladi. 4 dan keyin bemalol Arflame bilan shug'ullanaman, biznesga qarab qanaqa grafikda, svobodniy grafik, через internet orqali taklif qilamiz o'zimizni ham yurtlarimizni, ya'ni bu yerda hozir kelayotganlar ham ko'pchilik yoshlar bo'ladi. Mana shu yoshlarni taklif qilib qo'ygan bo'lardi. Vaqtingiz bo'sh ketmaydi, keyin bu yerda karyeraga ega bo'lasiz. Karyera bor. Bu yerda boshlab turib, o'zimizga qaytgan paytda yana davom ettirsa bo'ladi. O'zbekistonda. O'zbekistonda davom ettirsa bo'ladi. Endi yana bir savolim. Ko'pchilik aytadi, misol Arflame, Lahatron, Yalg'on, Piramida, nu ko'p shunaqa gaplar. Bugunni kim bir shu savolingizga men javob beraman. Da, Masana Karimova, Arflame'ga kelganimga ancha bo'lgani yo'q. Bu yerga kelishdan oldin, конечно, sizlarni birinchi reklamalaringizni ko'rib, Odnoklassnikdan 1 yil kuzatganman. Shahnoza Rahmonova bilan ko'rgan nimalaringizni ko'rib. Da, mani u payt o'zimni biznesim bo'lgan. И Санкт-Петербургда. Да, өзімнің магазинім болған, да, и салонда ішлардым. Шыларға қарамастан, бизнеске жүдейім қызыққаным үшін, бүнгейім қызық көргенмін, Таншақназан олдыге келіп, интересны болған үшін, сұраған мақымын ақсаларыны, қанды ішлесем болады, да. Бұшқы жүді ішлесейзім... Йо, Лахатрон, Йокүн Лахатрон мәсеке қанды? Yolg'onmas, da, man to'g'risini aytsam, shu registratsiya bo'lganimga hali ancha bo'lmagan bo'lsa ham, уже man bu yerda hamma narsalarni bilganimdan keyin magazinimni sotdim. Da. I salondan ham chiqib ketdim, da. Xudo xohlasa endi qattiq turib, xudo xohlasa dalishib ketamiz. Bu yerda hech qanaqa Lahatron yo'q. Hammasi realni ketadi, nima ishlayotgan odamlar hammasida. Bu yerda qanchadan qancha odamlar ishlayapti. Lahatron deb aytadigan odamlar, yalqovdim uyda yotadigan odamlar bizni ko'rib, da, u nima ish qilyapti o'z ularda, oylik olishyaptimi degan savollar tushadi, da. Birinchidan, men o'zim odamlarga taklif qilsam, сразу aytadi, o'zingizning oyligingiz qancha chiqyapti degan odamlar bo'ladi. Mana men sizga aytdim, qancha oylik olyapsiz? Men hozir, da, rahmat savolingiz uchun, men hali registratsiya bo'lganimga ancha bo'lgan yo'q. Ishdan chiqib ketganim kecha emas, ishdan chiqib ketdim. Da, o'sha bugundan boshlab. Siz demak, parallelda ishlagansiz, ham bu yerda ishladingiz, ham bu yerda ishladingiz. Men to'g'risi salonda ishlagan paytim, mana Shahnoz Rahmonova o'zlari biladi, men salonda ishlab o'tirgan paytim telefon umuman qo'limga ola olmayman. Uyga kelgan paytim 1 soat, 2 soatda o'zimga grafik qo'yganman, shu shu paytda Odnoklassnikda reklama qilib, hamma joylarga reklama qilib, odamlar bilan suhbat qurib, shunaqa qilib odamlarni chaqirganman. Hozirda mani o'zimda почти 70 ta odam ishlaydi. Juda ham xursandman. Siz komandangiz. Da. Juda ham xursandman, shu bu yerda hamma odamlarga yetkazib berish shart emas. Ishlashni xohlaydigan odamlar o'zi сразу biladi. Da, o'zlari keladi. Bizni ham har subuta kuni shkola bo'ladi. 15 ta odam keladigan bo'lsa, shuni ichidan 5 ta 6 ta odam ishlab ketadi. A qolganlari уже, da, odamni o'zi. Конечно, tushuntirib bersangiz ham. Shuning uchun bu yerda hech nima emasda, qiyin joy umuman yo'q. Самый главный бу ерда хамма өзүнүн бизнесин кылып, өзүнүн мечтасын да нима кылса болот. Бирөөнү ишин 12 сотлап кылмастан, бирөөнү бизнесин кылмастан шу жерге келип өзүнүн бизнесин кылса жүдө ям зор болот да. Что бу ям гордос. Өзбекстанга барганда сураганда да, нима болуп ишлесиз деса, директор болуп иштейман деса, башка нерсе. Ошоюнча хаммаларыңызга таклиф кылып аламан. Да, рахмат сагалы. Эне яна бир саволум шуки, что O'zbekistonlik mana fuqaro hamma o'tiribdi-da, bu yerda hamma O'zbekiston fuqarolarimi yo pasport shartmi, tanlashadimi, misol Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistonniki, shu
Maşına haqqıda bir özgünü düşündürü bir sayılardı. Maile, maşı sağol izge men cevap versem. Men Özbekistan fukarası, Surxondaryo vilayat, Termiz şahırıda mayoşum, 51'de. Hozirda zvaniyam, starshiy direktor, kvalifikatsiya zolotoy direktor. Men komandamda bitta direktor i uchta starshiy menejer bor. Men avval Rossiyaga kelganimcha juda ham katta biznes qilganman i bu biznesim meni hozir 51 yoshda bo'lsam, men 30 yil biznes qilganman, lekin Rossiyaga kelib bunaqa biznesni men to'g'risi birinchi ko'rishim. Nimaga? Chunki O'zbekistonda meni biznesim bo'lganda Xitoy qatnaganman, Qirg'iziston, qayerga borgan bo'lsam, o'zimni pulim bilan borganman, patent to'laganman, arendaga ijara joylar olganman, i ko'p pul tikkanman. Daromadimdan ko'ra rasxodim ko'p bo'lgan. A bu qanaqa biznes? Bu вообще zo'r. Men bu yerda kelgan vaqtim, tipa podrabotka qilib boshlaganman. Men bu yerda qiynalib kelib, avval uborchisi bo'ldim. Nima qanaqa O'zbekistonda biznesmen bo'lib, bu yerga qanaqa uborchisi bo'ladi? U yerda bankrot bo'lib kelib, biznes bankrot bo'ldimi? Da, biznesim bankrot bo'ldi. Dollar oshib ketdi. O'zbekistonda yana ular o'zgarib qoldi. Xolos qalom bankrot bo'ldim, hech narsam qolmadi. Men o'sha bankrotdan bu yerga kelib, da ishlash uchun da ishlab men hech ham o'ylamaganman, Rossiyada mana shunaqa biznes bor, bu yerda ham og'ir ish qilmasdan mana shunday qilib pul topish yo'llari bor ekan. Lekin men boshida uborchisi bo'lib joylashdim, kassir bo'lib joylashdim. Keyin sponsorim meni bu yerga Shahnoza Rahmonova komandasiga olib keldi. To'g'risi 3-4 katalog men tushunmay ishlaganman, faqat podrabotka qilib yurganman. Keyin bitta shkolasiga qatnashib, Shahnoza Rahmonova, unda Shahnoza Rahmonova 115 ming oylik olardi. Men o'sha shkolaga tushib qolganman. Вообще men hozirda juda ham xursandman Shahnoza Rahmonovaning komandasiga tushgandan. Rossiyaga kelib shu Arflame kompaniya biznesiga tushib qolganimdan, o'zimni o'rnimni topganimdan вообще xursandman. Chunki meni yoshimda hozir biron joyga borsam to'g'ri olmaydi. Rossiya territoriyasida 50-51 yoshda уже ishga olmaydi. Ishga olgan bilan dvornik yana kim nimadir bo'lib olish mumkin, lekin undaqa yaxshiroq oyliklarga joylashib bo'lmaydi. Ana shunda shkolaga kelganimda Shahnoza Rahmonova 115 ming olaman degani hali qulog'imda ostida turibdi. Hozir qancha pul olasiz? Endi qiziqdi hozir. Meniki 35 dan 45 minggacha chiqadi. Bu ham ishlashimga bog'liq. Endi kelgan odam shu 35 ming 40 mingdan ishlab ketadimi? Yo'q, bu biznes hisoblanadi. Biznes hisoblangandan keyin bu siz kelganingizdan keyin bu yerda biznes plan bor. Bu nima ограничений oylik yo'q bu yerda. Sizni birov sponsorlik qilib olib keladi, siz bu yerdagi plan uspexlar ko'rasiz, bu yerdagi yutuqlarni ko'rib, ko'proq odam chaqirasiz. Olgan mahsulotingiz kimgadir sotish uchun emas, uni ham shu mahsulotda olishga o'rgatasiz. Agar siz o'zingiz olib birovga bersangiz, sotuvchi bo'lib qolasiz. Bu yerda уже bu biznes boshqacha biznes. Уже kimdadir taklif qilganingizdan keyin bu yerda ham zarplata olasiz, ham bonus olasiz, ham zvaniya ketadi. Bu вообще zo'r biznes ekan. Men agar bu biznes borligini 20 yil oldin bilganimda to'g'risi hamma ishimni tashlab mashaqqa kelgan bo'lar ekanman. Hozir 21 kunda 35 mingdan 45 minggacha chiqadi. O'sha uchun men to'g'risi qiynalganman. Bu osonlikcha erishganim yo'q. Arflame kompaniyasida registratsiya bo'lgandan keyin 21 kunda 150 ball kirgizgan konsultant 500 rubldan 1000 rublgacha oylik chiqadi. Bu 500 rubldan 1000 rublgacha chiqqan oylikni yana ham ko'paytirsa bo'ladi. Bu konsultantni o'ziga bog'liq. Bu yerda 2-3 oyda starshiy menejer уже 25-35 minggacha chiqib ketganlar bor. Chiqib ketsa bo'ladi. Bu laxatrov emas, haqiqatan bor biznes. Bu shvedskiy kompaniya. Bunda men уже hech narsa yo'qotganim yo'q. Hech qanaqa biznes vlojeniya qilib yo'q, biron joydan arendaga biron joy olganim yo'q. Men shu yerda kelib уже ishlab boshladim. Komandamda hozir juda ham ko'p starshiy menejerlar ishlaydiganlar. Mana birinchi chaqirgan odam mana Qarshiyeva Halima bo'ladi starshiy menejer. Shuning uchun o'zimizni hamyurtlarimga taklif qilmoqchiman. Albatta Arflame kompaniyasida kelib, mana bu ofisimiz bo'ladi. Albatta nima ekan deb kelib, shu yerda kompaniyamizda mana bu kataloglarimiz bor. Bundagi imkoniyatlardan foydalanishlaringiz taklif qilib qolardim.
Берді, как подработка ішлесаларызан бөләді, основной ішем кетады, и бәрдан дополнительный подработка ісларын бөләді. Кейін уже основной ішке айлантыры бөргаларыз, өзларын білмей қоласлар, менгі оқша. Хайыр, хамага рахмат, омат тіліп қоламар. Сұр қатар өліклігі салып Bu Арфлейм компаниясы май ойдан август ойгача Өзбекистанға кіріп боряпты. И мен бу Сурхандарьога, Термиз шахрыга обязательно лидер болып қайтаман. И өзімді Термизімді обязательно президент шығараман деген ниеттаман. Салам алейкем, мен Закирова Махбуба. Yoshim 43-da, 3-ta farzandim bilan oldin shu yerda ishlaganman, hukumat davlat ishida. 17 soat, 14 soat ishlagan mahallarim bo'lgan, rosa qiyinchilik bo'lgan bizga, oilaviy sharoitimizga to'g'ri kelmay, men ham 3-ta bolam bilan uyga ketib, Shahnozaxon Rahmonova meni chaqirdi, kelinim bo'ladi, qarindoshmiz. Biznesga chaqirdi, 3-ta farzandim bilan keldim. Kelib, keyin Duetta Arflame kompaniyasiga registratsiya bo'ldim. Yashash sharoitimiz nimalarni o'zgartirdik. 3-ta farzandimga vaqtim ajrataman, xo'jayinimga vaqtim ajrataman, svobodniy vremya. Oldin 17 soatlab ishlab yurganimda bolalarimning yuzini, ko'zini ochganini ko'rmasdim, bag'rimga bosolmasdim. Ertalab ketardim 7-da, kechpay soat 2-3 larda kelardim. Rosa qiyin ish edi oldingi ishim. Hozir Arflame'da u yerda olgan oyligimdan bu yerda olgan oyligim juda nimasi razinsasi juda katta. U nimada posudomoykada magazinda borsa bo'lib ishlaganman. U yerda olgan oyliklarim 28 ming, 30 million olgan oyligimni hozir men Arflame'da 21 kunda ichida 45 mingdan 50 mingdan ziyod zarplata olaman men. 3-ta farzandim bilan shu yerda desertga maktabga borishadi, shu yerga joylaganmiz. Shu yoshga kirib hali o'zimni cho'ntagimdan rasxod qilib bir bitta shaharga borib bir dam olishni bilmagan edim. Men Arflame kompaniyasiga kelib o'tgan yili may oyida Xorvatiyaga borib dam olib keldim. Bezplatni bir hafta xudo xohlasa inshaalloh sentyabrda yana xudo xohlasa Palma Marokkoga borib dam olib kelamiz. Yonimda yana putyovka, yonboshimda yana sherigim bor. Xudo xohlasa xo'jayinim bilan birgalashib dam olgan boramiz kompaniyada. Bezplatni putyovkalar hech yerda yo'q. Men shu yoshga kirib, 43ga kirib, hali ber bir yerda dam olmagan edim. Mana dam olishlar nimalarni ko'rib, dengizlarni ko'rib, juda ham yashash sharoitimga juda ham o'zgarish katta kirildi menga. Men Arflame'dan faxrlanaman. Bu bizning kelajak, bolalarimizning kelajagi bu bunday olib qaraganda biz yoshimiz bir alla mahalga yetib qoldi bo'lsa ham bolalarimizga naslestvenniy qilib bolalarimizga o'tkazib bersak bo'ladi buni. Qaysi zvaniyadasiz, qaysi zarplatadasiz, qaysi nimada bo'lsangiz ham shu kenja bo'lingizga qaysi birga nomeringiz shunday o'tkazib berasiz, registratsion nomeringiz. Shu bilan davom etkazib ketaveradi biznesingiz bo'lib bolalaringiz kelajakda. Juda ham qulay emas-da. Biznes proza kuyib qolmaydi kimlardir? Yo'q, kuymaydi. Naslestva qilib qizib oladi. Naslestvenniy bo'lib bolalaringiz kelajak bolalaringiz kenja bo'lingizga ham kattasiga qaysinisiga qulay bo'lsa o'shinisiga nomingizni shunday o'tkazib berasizga registratsion nomeringizni davom etkazib ketaveradi. Qaysi oyligida olasiz, kuchingiz yetganda, masalan, prezident bo'lasizmi, isponitelni bo'lasizmi, nima bo'lsa zvoningiz, a zvoniyani davom etkazib ketaveradi bolalaringiz, davom etdi. Shunaqa qilib bo'lganmi o'zi shu kompaniyada? Bor, bor. Kelajakda mana shu o'zining nomini o'tkazib berishi davom etib ketganlar bizdan katta bo'lishlar. Bormi? Bor. Shunaqa. Endi yana bir savolda mana inson keldi sizlarga ishlashga. Registratsiya qilindi, ishga olindi, oddiy qilib aytganda. Endi zakazni qayerdan topish kerak? Qanaqa qilib odamlarni prilikat qilish kerak? Qanaqa qilib ishni boshlash kerak? Endi ko'p bilasiz, o'zbek qizlar sotishga joy yo'qroqda, shunga qanaqa bo'ladi shu protsess? Shu savolingizga men javob bersam, assalomu alaykum. Men Toshlama Atajonova Yulduz Xorazmdan, starshi direktor, Kolkasa Zolotoy direktor. Men o'zimdan ham Zolotoy direktor chiqqan. Moskvada komandam katta, eng katta komandam Moskvada. Zakaz to'plashda birinchi o'chirda o'ziga olish kerak. Biz magazinga boramiz-ku, sovun, shampun olamiz, eto dila britva bo'ladi, hamma narsa kerak biz bilan. O'zingizga o'shirtog'ingizga, bolalarga, aha. Da, shu narsani olgandan keyin zakaz yarmi olinadi. Kvartiramda o'tib, kvartirada yashaymiz, ishda ishlaymiz. Tembo'lim, men birinchi marta 3 ta ishda ishlaganman-da.
Арифлим ман учун 4-чи кат подработка эди. Йоқ-э? Да. Бир вакытта өзү 4 иште иштегансыз. Да, шундай экен, мен граждан Россияман, лекин мен ойламайман, мен граждан Россияда умуман хыялымга келмейман, мен өзбекмен. Аа. Тем болмай 2 та фарзантым бар. Катта оглум Вайнида окуйарда, азыр аны Куштайнда шуда Питерде. Мен Рахман Ошахнада спонсорум через Одноклассник менге атыр керек болду. Арифлимдикин, потому что мен иштетаман, Өзбекстандан иштеткенмен. Одноклассникте көргөндөн кийин заказ кылдым. Акция болуптур. Луси ушуп айтса 800 рубль эди. Муну туш заказ кылдым. Ушул нерсе заказ келгенден кийин келди янымга. Мен акеде иштедим. 2 күн дам алдым. Эртелепки магазинин бар юшке 1 айда 30 күндө 5000 сом пул бере. 5000 сом пул ке квартира төлөш керек, оголун окушуга керек. И кеч пайт ночноем бар эди мана. Кафеде иштедим, уборца болуп иштедим. Суткадан сутка кетер эдим да. Кейген условиясын менге түшүнтүргөн Рахман Ошахназ айткан, иштесеңиз болот, как подработка опа дедим, айттым, жок, иштеп билбейм, мен унака бизнеске мен түшүнбөйм деген мен башында. Жок, опа, көрүң, гражданство деди, айттым, хамма пицовкаларын, машиналарын, условия хамма дам алышларын айткан. Жок, болмайды менде, мен иштешим керек, оглумга пул жеткизишим керек, окуяпты, тең болот деп, мен унака опа, көрүң деген. Бопту, майлы дедим, лекин заказ топлогонмун ар каталогда. Квартирамдан, ишханамдан, ишханамда хамма руслар. Каталогун ташап алсам, каталог яна коёр эдим. Яна коёрдум каталог. Алар эдим өзүмөн, ам витаминдерди менге түшүнтүргөн фарзандарымга мойгама витамин, хам өзүмгө мойгама. Өзүм соолугум үчүн мени башым, аягым ал, мына холодильникте иштер эдим, молочкада. Кеген секен-секен кетти, заказды топлоп башлагандан кийин регистрация болгонмун. Шахназа мен регистрация кылынчу таманда болуптур дедим. Регистрация болгондан кийин ишти башладым. Как подработка, эртелеп каталог тарқатар эдим. Ноштан чыккам, суткадан чыккам, каталог тарқатам. Адамдарга түшүнтүрөр эдим. Билмеген нерсемди спонсорумдан өргөнөр эдим. Бу 4-чи ишим, 4-та, 3-та иштеген ишим мен айлыгым şu paytta 40 000 эди, 35 000. Үчөлөсүн топласам 30 күндө. Кийин секен мен старший менеджер 4-та каталогдан старший менеджер болдум. Айтты менге шот ачың деди, шотумду ачтым. Ке айлыгым түшкөндөн кийин мен өзүм şu paytta 25 000 айлык түшкөн эдим менге. Көз мен йыгладым да, мен айттым, бу иште иштеп мен şu дараже нима болуп, мен холодильникте иштеп. Алмында 21 күндө нима иш кылдым мен деп йыглаган мен Шахназага şunda. Айттым, канака болуп, кийин şundan кийин мен билдим, бунда компанияда наследство бар экен да. Наследство бар. Мен бул душ эртеге фарзантымга калдырам, хам оглум, хам кызымга. Оглум катта 18 жашар инди. Бизнесни оглум билан маслахат кылар эдим. Мам кандай болуптур деймсе, сыкылма дейди. Оддий иштен иштейбиз, 12 саат кыйналабыз. Бизлерге үйрөтөдү ки, начальство, бу иштен ам шунака. Ахыргача түшүнүп жеткенден кийин мен ишти ташап алдым. Хамма иштерди ташап, арфлей билан. Хамма ташадым. 3-та ишимди ам ташадым, потому что мында бу души бар. Мен өзүм иштесем, мен аламан айлыкты. Менден золотой чыккан айтадылар ки, теппадаки айлык алыпты, бу иштейт, ама иштемесем мен айлык алмайман. Мен нимамдан чыккан золотой чыккан. У иштесе өзү үчүн иштейт, ама мен иштесем мен айлык алмайман. Иштемесем мен айлык алмайман. Менден кийинки келген кызым айлык азыр 60 000, 70 000 алат, а мен аламан 45 000 алат. Менден өтүп кетти у кыз. Көрөпсүң канака сизди командаңызда бүгүн. Да, менин командам. У кыз өтүп кетти, золотойну жапып, старший золотойну ачты. Айлык 60 000, 70 000 алыпты. А мен старший нимама золотойну ачтым, жапмайын деп тохоласа, меники 40 000, 45 000. 21 күндө. Умуман берде айтадылар ки, теппадаки жакшы айлык алады, сен ишлесең, сандан файда көрөптү дедилер. Унака эмес, биз ишлесек, ишлесек айлыгымызды алабыз. Ишлемесек биз айлык алмайбыз. Мен өзүм ам ишлесем айлык аламан. Ишлемей отуруп кетсем менге айлык келмейди. Демек буну инсонлор келип, өргөнүп чыгып, досконально кийин түшүнүш керек. Да. Иши тем бол заказ кыйын. Бирде заказ кыйын эмес, особо өзү үчүн алса, отурактагылар көрсө, сизди нимени иштетебиз ки, мына ушул нерсени телефон иштетсек, сизде көрүп, эй, мына ушул магазинге бар деп алатылар. Toğrum. Biz özümüz işletkenimizde ki adamlarga yetkazib berishimiz kerek şu narsani. Sifatlariga. Da, sifatiga qarab. Men özüm inaman, özüm uchun 6 minglik nima qilaman, zakaz qilaman, bo'ldi. Vitaminlar ichaman, kokteyllar ichaman. Ana shunga qanday oilaviy ichamiz-da bu yerda bo'lsa. O'g'lim ham, qizim ham, onam hamma uchun nima qilaman? Zakaz qiyin emas, to'g'ri. Odam o'zidan mana bu yerda bo'lishi kerak. Men o'ylayman, men aytganman Shohnozaga, Shohnoza men ishlolmayman. Men maktabda o'qiganim yo'q. Menda obrazovaniy ishtima yo'q deganman. Yozishdan ruscha bilmayman deganman. Shohnoz shu paytda yo'q, opa uni yo'q, men siran ishlamayman. Men ishlab ketdim. Bo'ladi. Odam mana bu yerda harakati bo'lsa, bo'ladi. Hech nimasi yo'q uni.
harakat bu birinchi marta qat podrobotka ishlasa bo'ladi bizning ishimizda. Birinchi marta. Podrobotka izlaymiz-ku biz endi atirni bazam olamiz-ku, podarka olamiz. Hamma narsa bo'ladi ilashib. Men ham qat podrobotka boshlaganman. Men qiynalmaganman. Sutkadan chiqib ham katalog tarqatgan so'raganman. Shohnaza nima bo'ladi? Umid opa nima bo'ladi? Nima qilay deb so'raganman. Hamma shu kelmandan mendan oldin kelgan, 1 oy oldin kelgan so'raganman. Katalog desa katalog tarqatganman, internet desa internetdan harakat qilganman. Men o'ylamadim o'zga yurtga kelib, men grajdan Rossiya deb men boshim ko'tarmayman. U men o'zbekman, o'zbekning qiziman. Kelib men direktor bo'laman deb umuman fikr qilaman. Kim bo'laman O'zbekistonga bormamiz 10 yil bo'ldi. Uy qilish kerak, o'g'il o'qish kerak deb bazram o'zbekchilikimiz. Lekin 1,5 yil ichidam 2 joyga borib dam olib keldim. Xorvatiyaga bordim, Ispaniyaga bordim, Madridga bordim. Shu kompaniyaning orqasidan, shu Rahmon Shohnazar meni chaqirmaganda haligacha u joylarni qayerda ko'raman. O'g'il bolachi, mana o'g'il bola o'tiribdi. Sizlar nima bilan shug'ullanasizlar bu yerda? Assalomu alaykum. Men Muhammadjon Yusufjon, o'zim Farg'ona viloyatidanman. Hozirda direktor Arflame kompaniyasida. Sponsorim Shahnoza Rahmonova. Arflame kompaniyasiga birinchi bo'lib sizni videoroligingizni ko'rib, birinchi videoroligingiz. Da, birinchi videoroligingiz ko'rib, o'zim ham Arflamegacha men oddiy guruchchi bo'lib ishlardim, guruchchi bo'lib. Kechini chiqaradim sexda. Bir kun o'sha YouTube'da videolar ko'rib o'tirib, shu siz videoyingizni ko'rib qoldim. O'sha o'zbek ayoli brilliantli direktor, shunaqa zarplata oladi. Qiziq bo'ldi, interesli kirib ko'rdim. Aytgandan keyin shu kompaniya haqida, vazmojinda haqida ungacha bilmagandim-da, vobshe bunaqa ma'lumotim bo'lmagandi. Keyin Odnoklassnikni o'qitarib, shu siz bilan ishlasam bo'ladimi deb yozdim. Shu bir hafta javob kelmadi, bir haftadan keyin javob keldi. Keyin keyin kompaniyaga taklif qilib ko'rishib gaplashamiz, ish haqida tushuntiramiz degandan keyin keldim, gaplashdik. Keyin birinchi сразу ishdan chiqib ketmadim. Birinchi как подработка qilib ishladim. Ham guruchchilik qilish ham kerak. Shundan tashqari ishlab, keyin obuchash shkolalarda qatnashdim. Imkoniyatlar haqida bilganimdan keyin уже ishimiz yopilib ketdi. Ishimiz yopilgandan keyin уже bu tomonda shu dalish ketishga aqlim yetib qolib, o'zimni biznesim bo'lishini ham xohlardim, chunki ko'p bizneslarda masalan pul talab qiladi, katta pulingiz bo'lsa, keyin ish biznes boshlasangiz bo'ladi. A kompaniyaning imkoniyatlari, vazmojnostlari haqida eshitib turib, уже shu yerda dalishik biznesimni yurib ketishga qaror qilib, hozirda mana zarplatam 25 mingdan 35 ming rublgacha. Qani 21 kun. Har 21 kun da. Bu yerda nima qiz, bitta slabodni grafikda shkolalar bo'ladi, har xil biznes nima obchash shkolalarimiz bo'ladi, treninglar bo'ladi. Ana sponsorim bilan osha Saidmurod Davlatov mana kuchli biznesmen odam bilan treninglarda bo'ldik. Masalan, bitta ham o'zimni biznesim yuryapti, ham pul ishlayapman, ham o'zimni kelajagimni, karyeramni quryapman-da. Bitta o'g'il bolalar ham kelib, как o'ziga osha magazindan sotib oladigan mahsulotlarni, produktlarni, dux, shampun, sovun, shuni o'ziga kerakli bo'ladigan narsalar sotib olib, kompaniyadan и дальше бизнесларни бошлаб кетади. Бошлашда как подработка қилиб бошлайди, уже оша бизнесда тушунгандан кейин дальше ишлаб кетса бўлади албатта. Бу ерда ишлашингиз фойдаси нима сизга? Қанақа фойда кўряпсиз ишдан? Мен батта ишлашимнинг фойдаси, мен ўзимни бизнесимни бошладим, ҳам пул ишлаяпман, ҳам ҳар хил тренингларда қатнашиб, бошқа бизнес турлари ҳақида ҳам ўрганяпман. Ўзимни оша карьерамни қуряпман батта. Oddiy ishlardan ko'ra, masalan, batta o'zimni kelajagimni ko'ryapman-da, shuning uchun Arflame kompaniyasida hozir o'zim ish, o'sha biznesimni yuritayapman. Yaxshi.